بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ عزيزنا خدا زيادة قلسن سيزة سلامت لك برسن بريد كان إلمزني بزاقة منفعت لك سن آمين حمد مزيح أستاذ bugün tafsir ihlal kitabından şu Abdin surasını okup çıkıldım. Şu yerde okur geçe okup çıkıp sabah payda bulup kaldı. Asfala safilin nima degan savol paydo bo'ldi. Xo'p, birinchi savolingiz Tin surasida Alloh subhanahu va taolo a'udhu billahi minash shaytonir rojim summa radadnahu asfala safilin degan. Summa radadnahu inson haqida. Boshida Alloh taolo qasam bilan boshlaydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين ديدا ديمك بو قسم والتين أنجرغي قسم والزيتون زيتونغي قسم قسم لار توغرسو ده علماء لار ايتادي كي قسم موزونين أهميتيني oshirish uchun ichiladi. Alloh taolo xohlagan narsasi bilan qasam ichishlikka haqqi bor. Allohning haqqi bor. Xohlagan narsasi bilan qasam ichaveradi. Lekin banda qasam ichsa, ichsaki Allohning nomi bilan qasam ichsin. U boshqa nom bilan qasam ichishga haqqi yo'q. Tur va ya'ni va tur sinin, ya'ni tur tog'i bu. Zaytun juda ahamiyatli. Tur tog'i ahamiyatli tog'lardan. Bularning ahamiyatiga e'tibor qaratgandan keyin, ularga tegishli tarixiy faktlarga ahamiyat qaratgandan keyin, chunki bu Qur'oni Karimning muxotoblari Bani Isroil ham Tur tog'ida Musa alayhissalotu vasallamning tarixiy haqiqatlarini Bani Isroil bilardi. Shuning uchun Alloh taolo uni ahamiyatini e'tiborga qaratish uchun ularga xitob qilyapti. Turusin, Turusino tog'i haqida. Keyin nima dedi? Laqad khalaqonal insana fi ahsani taqvim. Batahqiq insonni eng go'zal suratda yaratdi. Ahsani taqvim eng go'zal suratda yaratdi. Mana shu insonning suratini boshqa mahluqotlarga solishtirsangiz juda ham mukammal. Ya'ni insonga dunyoda kerak bo'ladigan haqiqiy surat. Eng go'zal surat. Yana buni bir qancha ta'riflari bor. Simmetriya degan tushuncha bor. Simmetriya dahriy ateizm tushunchalarini pachag'ini chiqarib tashlaydi. Simmetriyaning o'zi. Agar dunyo o'z-o'zidan paydo bo'lganda edi, bunday suratda, bunday mutanosiblikda yaratilishimiz ehtimoli milliardta bir bo'lardi. Juda qiyin bo'lardi. Milliard odam ichida bitta yarimta simmetriyaga muvofiq kelib qolgan odam bo'lishi mumkin edi. Qolgan hamma urot bo'lardi. Hammaning basharasi xunuk bo'lardi. Ikkita ko'z, ko'zimizning kengligi, burnimizning kengligi, qoshning kengligi, quloqning kengligi, og'izning kengligi, yuzning uzunligi bu hammasi simmetriya. Rassomlar buni juda yaxshi biladi. Alloh taolo laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvimda shuni ishora qildi. Endi summa radadnahu fi asfali safilin dedi. Undan keyin nima qildi? Asfala safilinga qaytardik dedi. Asfala safilini tafsirini ulamolar ikkita aytgan, ikki xil aytgan. Birinchisi summa radadnahu asfala safilin yoki summa radadnahu ardalal umr degan. Menimcha Ibn Abbosdan, Mujohiddan qilingan rivoyat bor. Ikrimadan qilingan rivoyat bor. Ya'ni aytganlarki, Alloh taolo aytayaptiki, so'ngra eng go'zal suratdagi insonni ham arzalul umrga qaytaradi. Ya'ni qariganda, keksayganda odam bukchayib, tekis yuzlari bujmayib, har tur holatga tushadi. Arzalul umrga qaytadi. Manaman degan pahlavon ham bir kun kelib nima bo'ladi? So'nadi. Jasad o'zining asl funksiyasini yo'qotadi. Arzalul umr shu. Asfali safilin ham shu deydi. Bitta tafsiri bu. Ikkinchi bir tafsiri bor, u
o'sha Allohga iymon keltirmagan, Allohni tan olmagan bu mo'jizalarni, oyatlarni ko'ra bilib turib, unga amal qilmagan insonlarni jahannamning eng osti qismiga soladi deydi. Buni ham ba'zi mufassirlarimiz buni ham aytishgan va bularning dalillari bor. Ikkalasini ham quvvatlovchi dalillar bor va ikkalasi ham haqiqatga muvofiq kelaveradi va ikkalasini jamlab tushunish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Qisqaroq tafsiri shu, ya'ni buni yana to'liq davom ettirsa bo'ladi. وانتشت روحي.